Hammasi udar, shikalat, qo'chqorlar. Olib boqaman degan-gam, suyaman degan-gam ketaveradi, farqi yo'q. 100 ming ekan 5 million savdosi bo'lyapti, ya'ni 4 million 900 ming so'm berilmayapti. Assalomu alaykum, yana bir bor chorva ishqibozlari hamda qo'zi qo'chqor qo'ylarga qiziqadigan do'stlar. Bo'stonliq tumani, Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani Platina mol bozoridan bugun sizlarga qo'zilar hamda unda semiz qo'chqorlar, qo'ylar, qo'zili qo'ylar hammasini videorolikini bugun ko'rsatamiz. 2024 yil 5-may hafta kuniga yakshanba. Yomg'ir avjida, sharroz uryapti, pana-pana bilan mollarda videorolikini qilamiz. Xo'sh, bittadan obuna qo'yish hamda layklarni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Kommentariyada esa o'z izohingizni qoldirsangiz bo'ladi bugungi mol bozor videolari yuzasidan. Xo'sh, mana shu qo'zilarimiz 2 milliondan baho qo'yilyapti, bozor 1 million 600 ming so'm so'rab turibdi. 2 milliondan kami bor kelishtirib berilar ekan. Undan tashqari mana bu yoqda mana shunday qo'zilardan bor va semiz qo'chqorlarni olaman desa, semiz qo'chqor va mana bu yoqda hisobini o'sha qo'chqorlarimizdan ham bor. Aka qanchadan baho qo'yilyapti? Biz akam savdon qilyaptilar, ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana bularni ham bitta ko'rsatib o'tib ketaylik. Qanchadan ekan bular? Egasi yo'q. Mana bu qo'chqorlarimizda 33dan akamiz so'rab turibdilar, bozor 27dan so'rabdi. Va mana bu 3ta 4ta qo'chqorimizda bir joyda 5.5dan akamiz so'rab turibdi, kami bor kelishtirib berilar ekan. Bozor o'zi qancha so'ragan? Xudo xolasa uni hozir so'rab aytamiz. Bittadan aytganimizdek layklarni bosib qo'ysangiz mana shunday qilinayotgan xizmatlarimizda maksimal darajada baholab borgan bo'lasiz. Qo'chqorlarga bitta baho berasiz va shu dar qo'chqorlar 5.5dan kami bor. Aka bozor qancha so'radi? So'ramadi ha? Mana 27dan so'rilayotgan qo'chqorlarimiz mana shu. Mana qo'y bozorda ham endi sharoitlar bitta baho berib qo'yasizlar o'rtoqlar mana. Shunaqasiga naves, polni atrofi bilan naves qilingan. Xuddi mana shunaqa yomg'ir pagodada ham bemalol mana shunday qo'yxonalar qilishgan. Qo'yxonada qamab, xohlasangiz mana yerda yem-yemishlarni berib, bir kun oldin kelsangiz ham sharoitlari bor ekan. Eng qizig'i mol bozorida sharoit vashi bomba. Asta-asta nasib umid qolamiz o'zimizda ham shunaqa sharoitlar bo'lib qoladi. Ular qanchadan baholanyapti? Bobo? Bilmas. Xullas bilmasgan bobomiz egasini o'z topamiz. Sulton Qori familiyasidan sharoitlar. Xo'sh, o'rtoqlar Samarqanddan kelgan qo'zlarni bugun ko'rsatib o'tib ketamiz. Aka qanchadan baxil? Bormi? Junivorlar 1.5dan. Xo'sh. Junivorlar 2dan kam. Hammasi qo'chqor ha? Hammasi qo'chqor. 2.5dan kam bor. Bozor so'radimi shu kattalar? 2dan kam bor. 2dan. U boshqa 26 kam. 26 kam bor. O'rtacha 2 milliondan kami bor qo'chqorlarning. Mana Samarqandlik qo'chqor qo'zilari. Sariqdan keyin. Xo'sh. 3ta qo'ra mana shu yerda bor ekan o'rtoqlar. Mana birinchisi, ikkinchisi sariqdan nariyog'i 3-chi qo'ra. Qayerda mollari? Qozog'iston. Qozog'istonda qo'ylari o'rtoqlar. Bir chetdan olaman desangiz 3 milliondan baho qo'yilyapti, kami bor. Bozor so'radimi? So'rayapti. Qanchadan? 2.5dan bir joyda, quyuq suyuqda. Salgina kamroq qilib beryapti sizga. Qo'shsa beramiz. Qo'shsa beriladi. 2.5dan sal qo'shsa baraka bo'ladi. 3ta qo'ra Qozog'istonni qo'ylar. 180 bosh. 180 bosh telefon nomer qoldiramizmi? Sotilib ketadi. Sotilib ketar, ha? Xudo xolasa. Hammasi qo'chqor, ha? Hammasi qo'chqor. Bitta urg'ochi kelib qolibdi mana oldingizda. Mana ayirib qo'yishgan bitta urg'ochi endi to'dada kirib qolgan. Ey, yashang gap yo'q. Agar nomer berganda qoldirardik, lekin bozorda sotilib ketadi. Mayli, bozorda oxiriga agar kelganimizda tursa qoldiramiz keyin. Aka savdoingizni bersin, sog' bo'ling. Xo'p, rasiska echkilardan so'raganlar uchun ko'rsatib o'tib ketamiz. Badani вообще beton bo'yapti, semiz echkilar sut yo'nalishi 100 ming ekan 5 million savdosi bo'lyapti, ya'ni 4 million 900 ming so'm berilmayapti. Bitta ko'rib qo'yasizlar. Juda ko'plab obunachilarim so'rashgan. Qaysi kanal birodar? Nima ekan? Bitta onasi, bu ikkalasi bolasi. Ha, bu ona bola, u uchalasi. Ey, gap yo'q mana. Bo'g'oz emasmi o'zi? Yana bo'g'oz. Yo'q,
Surxondaryoga olib ketish kerak ekan. Surxondaryodan aka. Surxondaryoni kanali. Umid rasmiy nomi nima? Navbatdagi yana rastki ichkilarni ko'rsatamiz. Akamiz aytishi bo'yicha ikkita bolasi egiz, har yil egiz tug'ar ekan. Undan tashqari, boladan tashqari 3 litr sut berar ekan. Mana yelenlarni ham ko'rib qo'yasiz. Mana shu rastki ichkilardan juda ko'p so'raganda, agar kerak bo'lsa Toshkentdan kelib olib ketaverasizlar. Mana bolalari 3.5 million savdosi bo'layotgan ekan. Mana shu ichkilar. Lekin Naryog'dagi 3 ta ona bola vabshe bomba. Qirg'izistonda qo'chqorlarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana akamni shu yerda. Aka qanchadan dedik? 3 million 700. Kami bor. Bozor so'radimi? Qancha so'rashyapti? Bozor qancha so'radi? Bozor har xil so'rayapti. Har xil 3.5 so'rashyapti-ya? 3.5 ham so'rashyapti. 3 million 700 kami bor, kelishtirib beriladi. Qirg'izistonda qo'chqorlar. Hammasi udar, shokolad qo'chqorlar. Olib boqaman deganga ham, so'yaman deganga ham ketaveradi, farqi yo'q. Like'ni bosib qo'yish esdan chiqmasin, o'rtoqlar. Mana shu videolarda bomba chiqaraylik, bitta xudo xolasa. Shuncha xizmatimizga yarasha mana shu yomg'irlarda yomg'irimiz ham sekinlayapti. Hozir yana Ho'kiz bozorimizga qaytamiz. Sog'in sigirlarni videolarini davom ettiramiz. Navbatdagi qo'chqorlarimiz ko'rsatib o'tib ketamiz. 3.5 milliondan baho qo'yilyapti. Bozor so'radimi? Qancha so'raysiz? 2 million 900. Ha, 12 tasi bu joyda 2 million 900 dan so'rashyapti. Salgina kamlik qilyapti. Xudo xolasa sal chiqishsa baraka bo'ladi bu mollarimiz. Tomondan mollarga qo'chqor duvdaridan bo'lsin umidjon deganlar uchun ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana chori qo'chqorlarimiz 8 millionga qorasi 9 million so'm baho qo'yilyapti. Platina mol bozorida savdolari 7 milliondan 14 million so'm bo'lib turgan ekan. Mana qiziqadiganlar uchun ko'rsatib o'tib ketyapmiz. O'zingiz bu yog'ini bitta maksimalni baholab qo'yasizlar, plus 5 bo'ladimi? Kommentariyada olovchalarni qo'yishingizdan chiqmasin. Qo'chqorlarimiz. Mana boqiladigan to'g'li qo'ylar deydimi? Shularni chiqarib boshlaymiz. Aka qanchadan baho qo'yapsiz? 2 milliondan kam. Kami bor-a? Bozor so'radimi? Qancha? 17 dan qildi. 17 dan berilmadi. Mana 17 dan so'rab turishdi, 3 milliondan baho qo'yilyapti. Akalarimiz hamisi. Davom etamiz. Xudo xolasa yomg'irimiz ancha tinib qoldi. Hozir mana o'rtalardan ham kirib, bemalol videolarni qilamiz. Qo'chqor bu yerda juda ko'p ekan. Mana bu tomondan qo'chqorlar bor. Hozir bu tomondagini ham ko'rsatamiz. Hammasini bir chetdan ko'rsatib boraveramiz. Mana bu tomondan qo'chqorlarimiz. Sharoit aytganimizdek bomba. Bunaqa sharoit yo'q. Qilig'ini qarang. Mana bu yoqda qo'chqorlarning zo'rlari bor ekan. Shuni ham ko'rsatib o'tib ketaylik. Mana qo'chqorlar zo'rlar. Aka qanchadan bo'lyapti bular? Qanchadan bo'lyapti? Kattalari qancha? Pasi? Yo'q, kichinalarichi? Mana 2 million. 2 milliondan 5 milliongacha bu yerda mollar bor. Tanlab olasizlar. Endi imenni bittasini ushlasak, o'shanda narx chiqadi. Gavyo kami bo'lsa rozi bo'lasizlar. Kamini bu hafta Zangmol bozoridan to'ldiramiz. Zo'r bo'ldi mana, yomg'ir qoldi. Endi hozir boramizda sog'in sigirlarni video qilsak bo'ladi. Va tarozidan bugun chotki narxlarni chiqarib boramiz. Qanchadan bo'lyapti akam? 2.5dan. 2.5dan. Bozor so'radimi? Qancha so'radi? 19 dan qilyapti shu. Uchalasini 19 dan bermadi. Ular 2 dan qilyapti. Kami bor. 2 dan deyapti. Ha. 2 dan deyapti. 6. 6 ta joyda. Nomer qoldirasizmi? 39. Xo'p, 231. Xo'sh, 5978. Manzil? Begobod shahri. Aloqa chiqishadi, sog' bo'ling. Mana yomg'ir qoluvdi. Tashqariga chiqdik. Sharoitni ko'rib qo'yasizlar, mana. Bunaqasiga naves, bunaqasiga naves, o'rtadan bemalol boshqa kunlarda bog'lash uchun sharoitlar qilingan, mana shunaqa qilib. Bemalol agar mana shu sharoitlarni bozorda qilaman deganlar uchun ko'rsatib boryapmiz.
ham ko'chma, ham pastaniga turadi. Shunoq temirga olibga bog'laydi, tayyorlangan zo'r. Mana shvillerlar qilingan, bemalol ko'chirib bog'lasa ham bo'lar ekan bu. Mana shunaqa sharoitlar zo'r. Endi ha deb maqtayapti demang-ku, prosta agar qilaman deganlar uchun qanday holatda qilinganini ko'rsatib bormayapmiz. Chunki O'zbekiston bo'ylab bu videolarda hamma ko'radi. Endi sekin sigir bozoriga borib, sigirlarni chiqarsak bo'ladi. Yomg'irimiz ancha qoldi. Endi o'zimiz ham uyib-ku bo'ldik. Endi foydasi ham yo'q qolgani. Mayli, shuna bo'lsa ham mollarni yo'qsa bo'ladi. Mana mashinalar 19 dan hammasi bir joyda sotildi. Ko'rsangiz bo'ladi. Urg'ochmi erkakmi? Erkak emas. Qaysi zot? Malish. Malish degan zot ekan, 19 dan baraka bo'ldi. Badani beton bo'lib ketdi. Endi qo'chqorlar chiqaramiz. Aka, jivoyasi qanchadan gaplashdi? Yo'q, 6 ta, 5 ta. Mana 2 tanaki boyagi, hozirgi. Aka, qanchadan gaplashildi? 47 000. 47 000dan? 5 ta. Qo'chqorlarimiz 47 000dan gaplashildi. Hoppa, 5 tasi bir joyda. 311 kilo. 317 kilo. 5 tasi 48 mingdan taroziga. Kamerada yirik göstereyim. Yirik var mı? Hangi? Andijonda olib turib yotdim. Degana yo'q ishchilar. Ha. Qani olishga bog'ladi. Unda kattaga qo'yib olardi ba'zilar. Yo'q. 3 ta yana 5-inchisi keladi hozir. Qayerda? 6 ta qo'y, 6 ta. 5 ta. Yana bitta ber. 5 ta. 6-inchisi. Gol finishda qo'ylaring. 16. Bu birdan yon boshlaydi. Qara. Siz nima tepyaptimi? 275. 75. Qara, tepyotdan qo'yvan. 176. 176 kilo. 6 tasi. 8 mingdan endi necha foiz beradi bilmadim. 90 taksi 16 ta jami tortilyapti. 5 oxirgi partiya 5-inchisi. 3 qo'yaram. Kilo. Bo'ldi. 6 dan kam keldi. 48 mingdan ketdi. Endi bu qizimiz keldi, hozir biz tortamiz. O, ikkita qo'chqorimizni ham tortsin. Aka, qanchadan gaplashdi? 아까 오지스 보스맨. 에, 뭐 아르콘가. 168. 나 같이 가라. 간차단 갑라실데. 신나서. 168. 간차단 갑라실데. 9. Taroziga? Yo'q. Ha, prosta. Qomchi. Qo'chqor. 74. 74 kilo. Bu nech kilo chiqdi?